Mono nima? Yo'q, eski bu yoqda bunaqa narsa qidirmag'in. Bular o'sma qo'ymaydi. Qo'ymaydimi? O't mana yoqqa to'yni boshlaydik. Bugun bilasanmi, oshnamiz to'yi yo'q. Ha, bilaman. Bir o'zbekcha zo'r mazali ovqat qilib berdi o'tdi. Shu butun qo'y pishirmoqchi. Qo'y? Ha? Yo'q-e. Undan oldin bitta lazzat kalbasasidan yeb olaylik. Yegamsan lazzat? Yemaganman. Bir-birimiz sotmaylik aytib qo'y. Hech kim uylanmag'i. Bo'pti, bizlar bu yoqda bor-ku. Navosi birda birinchi marta bizlarmi? O'zimizni ko'rsatdik. Oxirida bizatin urush bo'lsin. Urush bo'lsa jinnimisan? Ruslar yozib beradi ustimizda o'latdan kino. Aytib qo'y, ruslarni urmanglar. Pashizmniga 15 sutka kirib ketadilar. Men qaranglar, Petersburgdagi ishimizni qilamiz. O'zimiz bilan o'zimiz urushamiz. Shu Petersburgdagi to'yda gapirsang, qulog'im tagi og'riydi. O'zingda oyog'im tagi yotog'am. Tipkansan mashog'im. Men qaraytib qo'yman, qora ko'ylakdagi aralashman. Ana sachlar bilan g'avlashdimmi? Unda ana narigi qoradagi meniki. Yo'q, kelyapti, indamang. Keling, meni yaqqa. Keling, keling. Keling, meni yaqqa o'tir. Zarova patsane, kafe. Zarova, zarova, brat. Всё хорошо. Dinga vaqtli bo'l. Vaqtli bo'l. Chimlarga kelinga boshqurish ish sachmasin. Ya, unaqa narsani bu bilmaydi-ku. Подождите. Это для меня очень важный день. Всё-таки свадьба один раз в жизни. Нормально бўлади, дедим-ку. Шумов и драк. Чтобы там без всяких проблем. Ну все, я тогда доверился, чтобы все четко прошло. Все, давайте, ребята. Точно? Окей. Эй, меня гарик хопис хатте. Гуш пшерот. Эй, она кили-кили апте. Эй, холмет. Эй, ташнисам, болмисам кили-кили апте. Азы, хайхалларым кию алима. Азы. Рэс, рэс. Shamolni tibratar, shamol bulutni tibratar. Ruscha gapirasizmi-ku? Ah, esimdan chiqdi. Vetr, vetr kachayat. Vetr oblaka kachayat. Oblaka dosht kachayat. Dosht pod zemli kachayat. Zemla trava kachayat. Trava lushit kachayat. Lushit qimiz kachayat. Qimiz gena kachayat. А гена лена качает! Праздники счастливого пути! Холмет Хоппен! Тихо! Товарищи молодожены и девушки! Пожалуйста, Сергей Сергеевич, говорите. Желаю счастья! Счастья! Успех, бля! Хамэнэрсэ бля болон! Мы сегодня улыбаем, Лима, Фокса! Jo'lon aka qanaqa odam edilar? Ey, qo'y ku'm. O'shani to'mbandi jo'lon aka. Chaqirdingmi? Ey, shotamidi? Jo'longa bordim bir kecha. Qadam bosib astogina. Jonon yoturmas uyqudan. Chertim meshik astogina. Yana keldim oq shu kecha. Otgan quyladi mani tonggacha. Keldim yana man loylar kecha. Otgan quyladi Ne diyoruz? Tabrik uçursuz. Kilinimizi bir iç ortağı diyemeğe merhamet. Tarıkı kapırma diyoruz. Rahmat Linichka, Cure. Baktı bunlar. Lina'dan bitti tutmaz. Gine bilen uruşun mağın. Menge kıyışlarında gine'e kınmağın. Ey senin ortağın ne? Bizler abadi düzüp kulağımız. Ben bugünden başta yeni hayatı başlattım. Mirichka, пожалуйста. Şambık'ın Yekaterin Muhtı tuy. Hemelerin otunlar. Hormayıkum. Nima bu? Qo'y. Qo'y bas. Bugundan boshlab Ronald Koeman, Erik Haydan. Ah, rashim. Bu yerda nima qilyapsan?
ana hacat kanası kayahtaydı. Aman ağa, ne ben de gön yazdım? Kellen caydan bir çok işte bilmeysen mi? Yekzitli bir yazılgan ki ormandan çıkıştık ha. Ay duydur, bul ya. O kısmen bilmeydi bile. Kimler nasıl ben diyeyim? Ha? Ha bunlar olup bakanlar doğru kum varınlar. Ha hep gelip sen mi? Hey minge kara tez dersinler. Abdobiz dayyar, kitabiz tünerli mi? A teper maya očeret. Omanlara internetke çıkıp gittik ama ki?